yer yuzasiga qadam qo'ymay o'n ikki yil umr ko'rgan bolakay ha bu bolaning ismi devid vitter bo'lgan bu bola bir ming to'qqiz yuz yetmish birinchi yilning yigirma birinchi sentyabrida aqshning texas shtatida dunyoga kelgan afsuski bu bola genetik immunitet tanqisligi kasalligi bilan dunyoga keladi va tug'ilishi bilan stirlangan vakuumga olinadi va shu vakuumda qolgan o'n ikki yil umrini o'tkazishga majbur bo'ladi chunki devidning immun tizimi hech qanday viruslardan himoyalanmagan edi hatto biz nafas oladigan havo ham unga zaharli bo'lgan achinarlisi shundaki devidning ota onasi o'z farzandini hayotlik davrida quchoqlay olmagan va bir marta bo'lsa ham opa olmagan ular o'z farzandini faqatgina vakuum idishga qilingan maxsus qo'lqoplar orqali ushlay olishgan devid bu vakuum idishda olti yil umrini o'tkazadi va birinchi martaba olti yoshida bu tutqunlikdan qutuladi nasa bu uchun devidga maxsus skafandr yasab beradi va bu skafandr orqali devid 12 yoshgacha umr ko'radi devid 12 yoshida jarrohlik operatsiyasini o'tkazadi va shu operatsiyadan so'ng ma'lum bir vaqt o'tgach vafot etadi uning qabr toshiga shu ma'nodagi so'zlar yozilgan u yer yuzasiga qadam qo'ymagan bo'lsa-da, barchamizni qalbimizga qadam qo'yishga ulgungan